o'zini jangchi shaman deb atagan yoqutistonliklar Moskvaga Putinni Kremldan quvib chiqarish uchun borishmoqda. Ularning rahbari Aleksandr Gabishevga ko'ra, Putin iblisning to o'zi. Shu yil martda Gabishev Moskvaga otlangan paytda ko'pchilik buni hazil deb o'ylagandi. Ammo shamanning o'zi o'z missiyasiga juda jiddiy yondashadi. Только шаман способен на это идти, бороться с демоном. Faqat shaman iblisni daf qila oladi. Lenin bo'ladimi, Stalinmi yoki fransuz inqilobchilari, hatto Sezar ham bas kelmasdi. Mening o'rinda Chingizxon bo'lganda ham yenga olmagan bo'lardi, chunki bizning qarshimizda odam dushman emas, iblis turibdi. Faqat shamangina iblisni daf qila oladi. Shaman Gabishevning chetida Putinga qarshi namoyishda qilgan 4 daqiqalik nutqi internetni portlatdi. Ammo Burgatiyaga kirishda birinchi muxoliflar paydo bo'ldi. Shamanlar vakillari uni jangovar bayonotlardan tiyilish haqida ogohlantirishdi. Boshida shaman o'zining yurishi haqida otashin nutqlar irod qilgan bo'lsa, oxiriga borib qat'iy ammo kamgap bo'lib qolgandi. Unga qo'riqchilik vazifasini ham bajargan bir necha kishi hamrohlik qilgan. Ammo shamandan ilhomlanganlar ko'p edi. Я тебе не просто верю, я вам говорю. Men shunchaki ishonmayman. Men aytamanki, Moskvani insonlarning ezguligi zabt etadi. Moskvani to'ldiradi va poklaydi. Yo'l-yo'lakay shamanga yordamchilar paydo bo'ldi. Odamlar bir ko'payib, bir ozayib turdi. Unga omad tilagan, uzoqdan dastaklashga tayyor bo'lganlar talaygina edi. Gabishev va tarafdorlari kuniga 20-25 chaqirim yo'l bosishdi. Yo'l yursa ham mo'l yurishdi. Ammo maqsadga yetishganlari yo'q. Payshanba kuni tarafdorlari Gabishevning Buryatiyada hibsga olinganini xabar qilishdi. Hamrohlardan birining BBC'ga aytishicha, shamanni qo'lga olish uchun niqob kiygan 50 chog'liq odamlar kelishgan. Guvohlardan biriga ko'ra, shaman noma'lum kimsalar tomonidan olib ketilgan. Buryatiya huquq-tartibot idoralari 1958-yilda tug'ilgan. Yoqutistonda sodir etgan jinoyati uchun qidiruvda bo'lgan erkakning hibsga olinganini bildirishdi. Bu Aleksandr Gabishevning Moskvaga birinchi yurishi emasdi. O'tgan yili xuddi shunday yurishni yarim yo'lda to'xtatishga to'g'ri kelgandi. Gabishev shu yil martda yo'lga chiqqan va 2800 chaqirim yo'lni bosib qo'ygan edi. Uning yaqin orada uchoq bilan Yoqutistonga olib kelinishi va tergov harakatlarining boshlanishi kutilmoqda.